Yo'q, qo'lingiz ancha kelishibdi. Tayyormisiz, Dadajon? Ana. Yo'q. Qani? Yebi. Yebi. Qali. Oyoq granatasi ketdi. Dadajon, hozir siz bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Stol ustida ikkita stakan bor. Bittasida suv, bittasida zahar. Suv ichsangiz ko'proq yashaysiz. Zahar ichsangiz насмерть o'lasiz. Qaysi birini tanlaysiz? Stakan bitta-ku. Suv man ichib o'ldim. Boshqa variantim yo'qmi? Bor albatta. Samosolda bosib o'tib ketaman, tirik qolsangiz baxtliz. Tinchlikmi hamsa, nima bo'ldi? Hamsa, kuyov mani o'ldirmoqchi. Nimaga o'ldiradi? Niyatini bilib qoldim. Uy joylarimni olmoqchi mani o'ldirib. Vasiyat sizga qoldirmoqchiman. Menga biron nima bo'lib qolsa, uy joylarim, mashinalarim sizniki. Jonajon qo'shnimsiz. Rostdan. Sizga qoldiraman. O'z yoshligida buvragi shamollagan. Bitta yaxtak suv bersangiz shamollab o'yladi. Bering tamom. Siz nimaga mana shunaqa tushyapsiz? Ey, o'zim sizga yordam berasim keldi. Yomon ko'raman-da mana qaynotang. Bo'ldi, qaynotam hamsiyasi. Qo'ynimda ilon saqlab yurgan ekan.